viloyati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati boshliq katsizidan Asqar Rustam yo'lda piyodalar o'tish joyini kesib o'tayotgan vaqtida uyal aloqa vositasidan foydalana olsalar. O'sha nazorat tartibida diqqat piyoda profilaktik reydlar olib borilyapti. Piyodalarga nisbatan shunaqa choralar ko'rilyapti. Toshkent viloyati yo'l harakati boshqarmasida ketgan Asqar Rustam, yaxshimisiz? Tumsiz? Hozir birman, to'xtab. Bilasizmi, yo'ldan o'tayotganda telefondan foydalanish mumkin emas degan. Bilardim. Bilar, nega foydalanasiz? Svetofor yongan bo'lsa, mashinalarni kuzatib turaman. Yo'l harakati qoidalarida yozilganki, yo'lni kesib o'tayotgan piyoda uyali aloqa vositalaridan, quloqchinlardan foydalanish mumkin emas. Ularga nisbatan ma'muriy javobgar to'g'risidagi kodeksi 138-moddada jazo, ya'ni ma'muriy jazo choralari qo'llash belgilangan.